Kim ekanligini tanishtir. Uchiha Sasuke. Tushunarli. Baribir kim ekanligi muhim emas. Qo'lingdan nima keladi? Xo'sh bo'ladimi? Ular nima qilishyapti? Bilmadim nega, lekin bu bolaning qobiliyati menga yoqdi. Tushunarli. Boqsa odam bo'lasan. Bu odam baqirishi yoqmayapti. Balkim uni ham o'ldirib yuborarman. Odamlar soni bittaga kamayadi. Bu menga foyda. Qotil? O'zingni tanishtir. Men Peyinman. Ma'budman. Har xil maynavozchilikni yig'ishtir. Sal jiddiy bo'l. Maynavozchilik qilayotgan faqat siz. Nima ma'bud ekanligimga ishonmayapsizmi? Tushunarli. O'zingni pizdezman deb o'ylayapsanmi? Og'riqni qabul qiling. Qudratli to'rtga.